Akalar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Damas variantini olib chiqdik. Koreya korpusi bozorga, mana, ko'rishlari ham mumkin. Juda ham soni ko'p. 1 yil garantiya, 10 yilgacha xizmat qiladi mahsulotimiz. Mana bu o'zi заводской маятник ham, akalar, mana, ko'rishlari mumkin. Og'ir aylanadi. Mana bu esa qo'yilgan jarayoni, akalar, mana. O'ta yengil bo'ladi qo'yilgandan keyin. Плюс balon yeyish yo'q bo'ladi. Qaytib маятник qo'ymaysizlar. Rullayni ham yengil, bitta kaftda burilgan bo'ladi. Akalar, 12 ta viloyatga доставка larimiz bor. Bemalol murojaat qilasizlar. Seshanba, shanba kuni Mastona bozorida bo'lamiz. Доставка xizmatlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Jonlaring sog' bo'lsin.